assalomu alaykum hurmatli kanalimiz muxlislari sizlarni yana bir marta o'z kanalimda ko'rib turganimdan judayam xursandman bugungi darsimizda sizlar bilan sifatlar mavzusini boshlagan edik o'shani davom ettiramiz biz bilan kuzatib borishingizni so'rab qolamiz bugungi mavzu asosan nima uchun kerak bugungi mavzumizda gaplardi kengroq ya'ni ko'proq so'z ishlatgan holda gaplashishni o'rgatamiz shu vaqtgacha bizning darslarimizni kuzatib borgan bo'lsangiz asosan uchta yoki to'rtta so'z qatnashtirib gap tuzishga moslashgan edik mana yaqinda biz sizlar bilan sifatlar degan mavzuni boshladik hamma padejlarda yana bir marta mana shu sifatlarni ko'rib chiqishimiz kerak bugungi mavzumiz yana padejlarning birinchisi bo'lmish родительный paдеж lekin sifatlari bilan sonlari bilan ham ya'ni oldin shunchaki uchta so'z bo'lgan ishlatgan bo'lsak gaplarimizda bugun to'rtta beshta oltita qilib kengroq va uzunroq gapirishni o'rganamiz biz bilan keyingi qismlarda kuzatib qolishingizni so'rab qolamiz demak darsimizni yozishlaringiz mumkin родительный padez sifatlari bilan shuningdek aytib o'tmoqchi edimki pastda yuqorida qoldiramiz sizlarga nomerlarimizni o'sha nomerlar orqali agar kimgadir so'zlar kerak bo'ladigan bo'lsa yozma shakli bepul tashlab beriladi nomerlarimizga muloqotga aloqaga chiqishingiz mumkin u yerda sizga mingta eng ko'p ishlatiladigan sifatlar ham tashab beriladi chunki hozir o'tayotgan darslarimizda men harakat qilaman beshta oltita ko'p ishlatiladigan sifatlarni olib sizlarga tushuntirishga lekin sifatlar mingdan ortiq rus tilida o'sha sifatlar ro'yxati bizda bor o'zbekcha ruscha tarjimasi bilan mp tri shakli ham bor agar e ertaroq va tezroq yodlayman desangiz lekin ular pullik demak darsimizni boshladik har doim eslaringizda bo'lsa darsimizni boshlashda biz jadval chizishdan boshlar edik bu safargi jadvalimiz sal noodatiy va kattaroq bo'ladi ya'ni qanday bo'ladi oldin to'rtka emas endi sal ko'proqga bo'lamiz mana jadvalimizga e'tibor bergan bo'lsangiz oldingilardan sal farq qiladi nima uchun bunday mana bu мужской rod uchun bu jenskiy rod uchun lekin мужсskoy rodda mana bu sifatlar uchun bu otlar uchun bu ham sifatlar uchun bu ham otlar uchun ya'ni qanday hozir mana endi umumiy padejimizni ikki qismga bo'laman birinchi va ikkinchi qismga birinchi o'zbekcha nuqtai nazardan qarab chiqaman ikkinchi qismida ruscha nuqtai nazardan qarab chiqaman darslikda birinchi sizlar bilan hozir o'zbekcha nuqtai nazardan qarab chiqaman ya'ni o'zbekcha nuqtai nazardan родительный падеж degani bu o'zbek tilidagi qaratgich kelishigida ning degan ma'noni berardi misol uchun ruchka degan so'zni bilamiz ruchkaning deb aytishimiz kerak ruchkaning narxi ruchkaning rangi ruchkaning joyi ruchkaning egasi deb xuddi shunday ning degan qo'shimchani bizda родительный paеж beradi ya'ni bugungi darsimiz mana shu ning degan qo'shimcha faqat kengroq formatda hozir mana mushkurotlarga bir nechta misol olib o'sha rodlar misolida sizlarga ko'rsatib chiqamiz mana hozir bir nechta misollar yozdim мужской родdagi so'zlarga masalan новый televizor новый telefon новый патент новый контракт deganda ham bular tarjimasini ko'pchilik biladi новый degani yangi degani va bu sifat bizda sifatlar bu otlar sifatlardi agar oldingi darsimizda ko'rgan bo'lsangiz oxiri iy yoki oy harfi bilan tugadi ha? новый старый большой красивый белый быстрый bularni hammasida oxiri i i yoki oy oy bilan tugaydi jadvalimizga qarasangiz muжu uchun asosan va qo'shimchasi deyilgan sakson foiz holatlarda mana shu o va qo'shimchasi ishlatiladi ya'ni men hozir mana yangi telefon degan so'zni bilaman lekin men endi aytmoqchiman yangi telefonning narxi deb yoki yangi telefonning egasi deb yoki yangi telefonning rangi yangi telefonning joyi deb yoki yangi patent yangi patentning narxi yangi patentning rangi deb yangi patentning muddati endi buni qarab chiqamiz qanday aytiladi buni aytishimiz uchun sifatning oxirida mana bu ini olib tashlaymiz o'rniga ovo qo'shimchasi qo'shiladi ovo yozilishi ovo deb yoziladi keyin bu qanday o'zgaradi otlarga esingizda bo'lsa sizlar bilan oltinchi darsda ko'rib chiqqandik hammaga maslahat bergan bo'lardim birinchi bizni oltinchi darsimizda ko'rib chiqishdi aynan oltinchi darsimizda umuman padezdlar nima va kirish haqida eng asosiy tushunchalar sizlarga berilgan очень рекомендую demak qanday bo'ladi yangi telefonning narxi yangi patentning narxi yangi televizorning narxi yangi kontraktning narxi sifatga ovo qo'shamiz shunda sena a telefona bo'ladi sifatga mana bu ovu qo'shimchasini qo'shdik buni rus tilida обязательно qo'shishimiz kerak agar ning degan ma'noni bermoqchi bo'lsak Tsena нового telefona. Tsena нового patenta. Tsena нового televizora. Tsena нового kontrakta. yangi kontraktning narxi Tsena нового kontrakta. yangi televizorning narxi Tsena нового televizora. yangi patentning narxi цена novo patenta новый патент emas нового patenta albatta rus tilida o'zgarishi kerak otam ham sifat ham endi ayrim savollar bo'lishi mumkin agar e, mana shu sifatning o'rnida e, boshqa son bo'lsachi olmosh bo'lsachi deb ular ham xuddi shunday o'zgarib ketaveradi boshqa sifatlar ham xuddi shunday masalan men цена нового телефона цена старого телефона цена белого телефона цена черного телефона цена хорошего телефона цена плохого telефона hammasida ova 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 mana bu so'zdan oldin keladigan hamma so'zlarga ova ketaverishi kerak цена моего нового красивого белого телефона e'tibor e bergan bo'lsalaringiz telefondan boshqa hamma so'ziga ova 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 qo'shimchasi qo'shilib ketdi misol uchun номер моего старшего хорошего брата моего старшего хорошего брата или кота начальникный номера номер старшего или главного начальника номер начальника бога на да, начальникный номер бул номер нового начальника номер близкого начальника доступный номер босса номер друга доступный номер босса номер близкого друга номер

katta akamning raqami telefon nomeri demoqchiman yoki mening akamning telefon nomeri o'quv markazining telefon nomeri yaxshi umid qilamanki siz e, javoblarni to'g'ri topdingiz degan umiddamiz bu yerda to'g'ri javoblar aynan mana shu jadvaldan foydalangan holatda ishlatishingiz mumkin sakson foiz holatlarda ya'ni o, biz mana bu sifatlarga ovu qo'shimchasini ishlatishimiz kerakda номер учебного центра номер близкого друга номер нашего охранника degan holatlarda mana qolgan holatlarda ham sena bo'lib mana

телефона. Цена моего телефона. Агар телефона синий телефон из индийского Цена твоего телефона. Синий телефона из индийского Цена вашего телефона. agar bizning telefonimizning narxi bo'lsa цена нашего телефона asosan mana shu holatlarda ishlatiladi ko'plik holatlarni keyin alohida yana tushuntirib o'taman yana ayrim holatlar bo'ladi masalan sh degan so'z bilan tugaydi хороший degani unday holatlarda ham цена хорошего u yerga ovo emas evo qo'shimchasini qo'shamiz хорошего телефона endi mana akamning raqami bo'lsa номер братада katta yok kichkina ukamning nomeri bo'lsa номер младшего брата u yerda ham sh bo'lgani uchun ev qo'shimchasi qo'shiladi endi savol tug'iladi bizda agar sonlarda qanday bo'ladi deb masalan beshinchi ifonning narxi цена пятого ihona или oltinchi iypfonning rangi цвет шестого айфона или mana shu doskaning rangi цвет этой доски bu уже женский родda ko'riladi агар mana shu qalamning rangi bo'lganda цвет этого карандаша agar bu yerga hozir men uzun gap tuzishga harakat qilaman e'tibor berasizlar oxiridagiga a qo'shamiz undan oldingi hammasiga ovo yoki yevo qo'shimchasi qo'shilib ketaveradi masalan aytib ko'ramana номер моего старого одноклассника. Так, агар кота кандинг телефон рахам буганда, цена моего старшего брата. Мана берді телевизердің нарқы дейлгені, цена нового телевизора. Агар просто телевизердің нарқы болса, цена телевизора. Әгер яңгі телевизорының арқы болса, сені нового телевизора. Агар яңгі кәтті телевизорының арқы болса, сені нового, большого телевизора. Яңгі кәтті қора телевизордың рәңгі болса, нарқы болса, сені нова, бәлшова, чорнова телевизора. Яңгі кәтті қора, еңгіл televizornin narxi bo'lsa цена нового большого черного легкого телевизора bo'ladi ko'ryapsiz hammasiga ovo ov ovo -ov qo'shib -ov gapiraverishimiz kerak keng qilib misol uchun magazinning manzili bo'lsa adres магазина hmm? yaqindagi magazinning adresi bo'lsa aдdrес близкого или ближайшего bo'ladi ближайшего магазина agar o'rtog'imning raqami bo'lsa nomer druga yaqin o'rtog'imning raqami bo'lsa nomer близкого druga nomer моего первого близкого хорошего друга demak bitta narsani tushunishimiz kerak mana bu jadvalda sizlar uchun chizilgan jadvalda birinchidagi ovu yevu qo'shimchalari nafaqat sifatlar uchun balki bu olmoshlar uchun ham sonlar uchun ham ishlatiladi eng muhim joyi shuo sifatlar uchun ham olmoshlar uchun ham sonlar uchun ham bir xil qo'shimcha mana sifat bu i bilan tugaydigan so'zlar edaman цена нового контракта endi sifat ishlatib ko'raman e, son ishlatib ko'raman цена второго kontrakta ikkinchi kontraktning narxi цена последнего kontrakta yoki birinchi jo'ram o'rtog'imning nomeri цена первого друга цена второго друга

demak muродda asosan shular edi endi sizlar bilan женский родga o'tamiz женский yana bir marta eslatib o'taman sifatlarimizga asosan oy otlarimizga iy qo'shimchasi ishlatilardi 80 foiz holatlarda shuningdek ba'zan i va e qo'shimchasi tushishi mumkin edi e degan qo'shimcha yigirma foiz holatlarda ishlatiladi va asosan bu olmoshlarga nisbatan ishlatiladi hozir buni qarab chiqamiz masalan yangi mashina bo'lsa новая maшhинa yangi kvartira bo'lsa новая kvartira Янг регистрация, боса новая регистрация. Беда какая Ой, солка. hozir mana yozib chiqdik yangi mashina yangi kvartira yangi registratsiya yangi sumka yangi kurtka deb новая mashина новая квартира новая регистрация новая suмка новая kurtkа endi qanday bo'ladi agar shularga ning degan qo'shimchani qo'shsak masalan yangi mashinaning raqami yangi kvartiraning manzili yangi registratsiyamning muddati yangi sumkaning rangi li yangi kurtkaning narxi bunday holatlarda mana bu aya qo'shimchasini olib tashlaymiz sifatdagi o'rniga o'y qo'shimchasini qo'shamiz masalan aytaman цена новой машины цена новой квартиры цена новой регистрации цена новой сумки цена новой куртки bu holatlarda e'tibor bergan bo'lsangiz женский ruddagi so'zlar hammasi женский ruddagi so'zlarga otga iy sifatlarga olmoshlarga raqamlarga sonlarga biz o'y qo'shimchasini qo'shishimiz kerak misol uchun новыйni o'rniga staraya bo'lganda ham yoki bolshaya bo'lganda ham krasnaya belaya bo'lganda ham hammasiga baribir o'y qo'shimchasini qo'shardik masalan nomer новой mashины цена новой машины или новыйni o'rniga старый номер старой машины номер белой машины номер красной машины демак бу ҳолатларда o'zgarishi бир хил отларда ҳам i қўшимчасини олган бўлса сифатларимиз асосан u қўшимчасини олади агар olmosh бўлса e қўшимчасини олади масалан менинг машинамнинг рақами бўлса

oq katta ikkinchi sumkamning narxi цена второй белой большой сумки цена новой сумки старый сумки большой сумки muhimi цена моей сумки цена твоей сумки bu holatlarda sifatga o'y qo'shimchasini otlarga i qo'shimchasini qo'shishni unutmasligimiz kerak bu sifatlar uchun edi jadvalimizni boshidagi holatlar qachon qayerda oy qayerda e kelishini bir aytib o'tdim oy qo'shimchasi asosan sakson foiz holatlarda e degan qo'shimcha esa yigirma foiz holatlarda ishlatiladi demak jadvaldan foydalangan holatda hozir mana bir ikkita savol beraman o'sha savollarga javob berishga harakat qilib ko'ring sizlar bizning kvartiramizning raqami номер нашей квартиры

yaxshi agar to'g'ri eshitgan bo'lsalaringiz juda judaham xursand bo'lardim sizlar degan mening ham vaqtim behuda ketmaganligidan nimanidir tushunyapsizlar degan umiddaman muhimi jadvalni yaxshilab bir tahlil qilishingiz kerak shuningdek agar siz bundan oldingi darslarimizni ko'rmagan bo'lsangiz unda bugungi darsimiz sizga anchalar tushunarsiz bo'lishi mumkin shu şü sababli iloji boricha bundan oldingi padezlar darsimizda aynan oltinchi darsni ko'rib chiqishingizni maslahat bergan bo'lardim chunki bu darslar bir biriga o'ta o'taham bog'liq shuningdek e, yana hozir aytib o'tmoqchi edim родительный подез bizda faqat ning degan qo'shimchani bermaydi родительный подез shunda yana ruscha nuqtai ko'z bilan qaraymiz hozir bunda ayrim qo'shimchalardan keyin majburiy holatda родительный подез ishlatardik hozir mana shu holatlarni sizlar bilan ko'rib chiqamiz agar umumiy qoidamizni tushungan bo'lsangiz unda hozir sizlar bilan mana padtei metodi orqali bir umumiy qaytarib chiqamiz o'tilgan narsalarni men bilan birgalikda ovoz chiqarib qaytarishingizni so'rab qolgan bo'lardim demak boshladik o'zimizning patver metodlaridan yaqin eslatib o'taman o'zbekcha tomonni bir marta ruscha tomonni uch marta ovoz chiqarib aytishlaringiz kerak bo'ladi qoidani oxirgi marta aytaman sifatlarga ovo otga esa ya'ni oxirgi so'zga a qo'shimchasini qo'shishimiz kerak ning deb aytishimiz uchun boshladik Яхан Номер близкого друга. Номер близкого друга. Номер близкого друга. Ката акамнин Рахама, Номер старшего брата. Номер старшего брата. Номер старшего брата. Уху марказинин ракама. Номер учебного центра. Номер учебного центра. Номер учебного центра. Если сын в Номер старого одноклассника номер старого одноклассника номер старого одноклассника янги патентнинг muddati срок нового патента срок нового патента срок нового патента endi bularga olmosh qo'shib aytib ko'ramiz Масалан, деген degan so'zda менинг яқын достымның рақамы. номер моего близкого друга номер моего близкого друга katta akamning raqami mening katta akamning raqami deb ko'ramiz номер моего старшего брата номер моего старшего брата номер моего старшего брата так katta o'quv markazining raqami номер большого учебного центра номер большого учебного центра номер большого учебного центра mening eski sinfdoshimning raqami номер моего стар, старого одноклассника номер моего старого одноклассника номер моего старого одноклассника sening deb aytib ko'ramiz sening yangi patentingning muddati qaysi sanagacha masalan срок твоего нового патента срок твоего нового патента срок твоего нового патента менің болғанда срок моего нового патента bo'lardi umuman olamanki siz деген degan agar kimgadir buning to'liq shakli kerak bo'ladigan bo'lsa misol uchun muк rodga o'ttizta жеnskiй rotga o'ttizta olingan to'liq pater metodlari bor ular pullik bo'ladi agar kimgadir qiziqtirsa raqamlarimizga murojaat qilishlari mumkin hozir esa sizlar bilan jens rotga o'tamiz jens rodga qoida sifatlarga oy otga esa i qo'shimchasi edi demak mening registratsiyamni muddati срок моей регистрации срок моей регистрации срок моей регистрации Мининг квартира минграхама, номер моей квартиры, номер моей квартиры, номер моей квартиры. Мининг Дугана минг номер моей э подруги, номер моей подруги, номер моей подруги. Мининг Чик Синглимнинг Рахама. Номер моей младшей сестры. Номер моей младшей сестры. Номер моей младшей сестры. Мининг Шимнинг Вахте. Время моей работы. Время моей работы. mening yangi ishimning vaqti bo'lganda время моей новой работы время моей новой работы время моей новой работы bo'lardi demak umumiy qoidani mana shu joyni bir pauza qilib mana shu iloji bo'lsa ekranlaringiz skrinhot qiib bo'lsa ham mana shu joyni diqqat bilan kuzatishingizni so'rab qolardim chunki mana shu oxirdagi ikki daqiqaga mana shu umumiy temani bir ixchamlashtirib berilgan shaklni sizga ko'rsatyapman umid qilamanki tushunarli bo'ladi degan umiddaman agar kimgadir qiyinchilik tug'dirgan bo'lsa darsimiz so'rab qolardim oltinchi darsimizni ko'rishlaringizni hammalaringizni e'tiborlaringizdan judayam xursandman bizni kuzatib borlayotganingiz uchun sizlarga katta rahmat keyingi darslarda ko'rishib qolgunlaringizcha sog' bo'linglar salomat bo'linglar ishlaringizga omad